men elliyeva gulnora mana shu real medical shifoxonasiga qo'llarim oyoqlarimda yelkalarimda og'riqi bilan kelgandim qonim kam edi shifoxonaga kelib yaxshi davo oldim sharoitlari yotishlar xizmatlar juda yam yaxshi ekan ovqatlari ham juda yam mazali shirinda shakar ovqatlar berishadi shifokorlar ham tez tez xabar olishib muolajalarni qilishmoqda bularga ko'pdan ko'p rahmat aytaman mana o'n kundan buyon og'riqlarim yo'q yaxshi shifo topdim shu yerda xizmat qilib turgan shifokorlarga ovqatlarni shirindi shakar qilib pishirib berayotgan povarlarimizga doktorimiz baxtiyor jo'rayevga alisherjonga mingdan ming rahmat aytaman sog' salomat bo'lishsin qo'llari dard ko'rmasin ularni allohga ming qatla shukur shu joylarni shunday yaratib qo'yganiga shukur shunday sharoitlarni qilib qo'yganiga shukur shularni yaratishdazm xizmat qilgan kishilarning barakasini bersin allohim doim qo'llab yursin shularni